Assalomu alaykum. Men Sabirova Gulnora, Xorazm viloyatidan 1-kurs talabasiman. Bugun biz uchun juda ham baxtli kun bo'ldi. Tuhfatul Atvol baytlarini 61 baytdan iborat yodlab bugun Odinaxon ustozdan ijoza oldik. Inshaalloh bu yog'iga ilmimizda baraka bo'lishligini va biz mana shu buni meros dedilar, o'sha merosga sodiq qolib inshaalloh unga bardavom bo'lishligimizni va yana bu yoqda o'sha o'rganib, mukammal o'rganib, unga amal qilib yana ilm tarqatish inshaalloh niyatimiz bor va yana kelasi yilga inshaalloh yana ijozalarni olish va yana Qur'oni Karimni inshaalloh 30 porani ham yodlab Qur'oni Karimdan ham ijoza olishga niyatimiz bor.